Sizlar bilan yana o'sha Dris Uz va Golemiz. Брат, salomlashib qo'ying, Yaskibayko. Ho'p, tushib ketdim, ey, kim kavladi? Silah buldum. Yeter bir şey gel. Nima bor? Yo'q, hali. Buzga da buz ichingga qo'ydim. Bir, ikki, Oldilar. buz. Yo'qolmadi. Ha, yo'q, buz, buz. Yo'qolmadi, men toshlarni aytganda. Men bu yerda bir kamera yo'qolmadi. Qayerda kavlayman men? Bir yer tagida tashlab. Kavla. O'zim qayerdan kavlashni bildim. Nonni kim qurdi? Sen. Esimdan chiqdi. Bolalar gapirib o'ynaylik, yo'ldoshlar jimib qoladi. Sal gapiring, uyingizdan gapiring. Uyda nima gap, bola chaqalar yaxshimi? Qo'lim tiqmayapman. O'zingizdan gapiring, nima gaplar? Bola chaqa yaxshimi? Nima deyman endi obunachilar, obuna bo'lib, like qo'yinglar. O'ziga va Drit o'zimga. Drit. Drit o'ziga va Sandig'imiz yo'qmi bizni? Ha, yo'q. Bizga paqir kerak, paqir bor ekani. Suvini olarim. Yo'q. Ikki ikkovimiz bitta suvni ishlatamiz. Cheksiz suv qilishni bilasizmi? Cheksiz suv uchun ikki paqir suv kerak. Qilik paqir. Menda 52 ta temir bor. Ay, yo'l yonyapman. Ko'miring bormi? Voy, tushib ketdimmi? Narsalaring. Bolalar shuncha bo'lsam o'ldim endi. Paqirdagi suv ham yo'q. Menda temir bor faqat. To'rtta temir bor, men paqir yasaman, faqat suv yo'q. Ey, menga paqir ber bitta. Paqir ber, paqir temir ber uchta. Uchta temir ber. Men undan ko'ra men yasab qo'ydim. Uchta temir ber, ha, menga tasha. Water drop qilib pastga tushib narsalarimni olib, uni Turbina paqirlatyapti. ona orol boru, ashim bilan tepaga chiqib olaman. Bo'ladimi? Keyin ikkovimiz men daraxt bilan chiqsam, sen bu tosh bilan nariyoqqa borasan, davaymi? Voy, yo'l yonib ketdim. Yaxshi. Uradi. Uradi. Al meni qora. Ha, Resting qayoqqa kelmayapti. Siz desam suvni olib qo'yingda. Endi qanday qilib tosh kavlayman men? Shuni ayt. Voy, yo'l, yo'l, suvga tasha. Oh, bo'ldi. Toshmi? Daraxtlardan yarim blok yasa. Yarim blok boru, daraxtlardan buzib. Bo'ldi, men ketdim. Hayır. Men tirikmanmi, o'likman? Nimaga? Tiriksan, tiriksan. Imo suv bilan tepaga chiqib olsam bo'lardi. Voy, yo'l, ketdi. Endi aytyapsan, botlar bilan birga. Men aytib turaman, lekin men seni ko'ryapman. Oldinga boray. Yo, katta tashladim. Men qandaysa kattaligini qayerdan bilaman? Mana men. Bironta narsa tasha, bironta. Bironta bitta blogimi? Oy, quloqimda. Ana tashladim. Qani tushmadi boshqa. Kirikka Ha, tashladim. bo'ldi. Hozir chiqib kelaman. Sakra. Yo'q, kalla tashladim. Kalla tashladim. Yo'qlar, Kim брат? Men qanday chiqamiz? Voy, bekor tashladim. Voy. Ko'rdingmi do'stlar? Bir Wi-Fi chiqar edi-ku. Wi-Fi ko'rdingmi? Shu Wi-Fi'larda bitta videoni olsak bo'larkan-a? Endi u yoqqa chiqish kerak. Men chiqolmayman. Menga Shunaqa shu du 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 deb ketadi. Lapatgan bormi? Lapatgan yo'qda. Daraxtchi? Daraxt yo'qda. Daraxt ham yo'qmi? Yo'q. O'sha nimani bilasan? 26 ta tosh bor. Va, toshni nima qilaman? Bersa kerak, endi sekin biz chiqaramiz. Sen bekor kelding-da. Kimga? Men chiqyapman. Ko'rmay. Hammasi Qanday chiqyapti? Paqirda suv kerak ekan. Ko'rdikki? Mana, mana, mana. Voy. Endi qanday chiqadi? Xudoy oldim. Do'stlar, kechirasizlarmi? Biz survalga o'tib chiqib oldik. Survalga o'tib, o'zi survaldasan. Kreativga o'tibda qildik. Kreativga o'tmaymiz, o'zimiz haqqoniy chiqamiz. Bolalar, biz boyagi usul bilan tepaga chiqib oldik. Mana suvimiz. Zo'rg'a chiqdik o'zi ham. Biza ham ko'p vaqt ketdi, to'g'ri, sizlarga oz vaqt ketdi. Lekin mana shu Minecraft bug bo'lgani menga yo'q. Masalanchi, Masalan, olmos kirdim. Chiqilma chetdamisan? Yana haligi usuldan foydalanamiz. Bo'ldi, men Bu suv ketdim. bor ekan bu yerda. Bitta. Bu yerda sakrayman men yerda. Qani? Mana. Yo'q, suv yo'q, qo'shachi bug bo'lib. Yo'q. Yo'q, yo'q bo'lmaydi. Olmasin. Xizmat yo'q, yomon chiqdi. Achi yo'q qilganda tam. Yo'q bo'ladimi? Yo'q, bu endi tepaga qo'yib tay teshigida ekan. Nima bo'ladi? Endi ana tepaga chiqamiz degan. Albatta. Bolalar, mana bolalar, biz mana shu orolga juda ham ko'p mehnat qilib yetib kelib oldik va birinchi qism shu yerda xayr bo'ladi. Hammaga xayr do'stlar. Do'stim yerga tushguncha kanalga obuna bo'ling. Obuna bo'linglar. Bechora o'ldi. Endi nima deyapti?